Ya assalomu alaykum. Hilolidin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi ko'p qanishqibozlar va kurash ishqibozlar, xudo xolasa mana sizlarga yaqin o'rtadan beri aytib kelyapman, akalar, hozir shu o'yin boshladik deb. Nasib bo'lsa bugun startni beryapmiz. Bemalol o'z omadlaringizni sinab ko'ringizlar. Biletimiz soni 1400 ta. Bilet narxi 1000 rubl. O'zbekistondan o'ynamoqchi bo'lganlar bo'lsa, O'zbekistonga mana hamkor bank o'z kartalarini kiritdik. Xudo xolasa ikki tomonda ko'rinib turgan Rossiyada yurganlar uchun alohida bitta tomon karta, O'zbekistondagilarga bitta karta qildik. Ekranda ko'rinib turgan telefon nomerlarimizga WhatsAppdan chekin tayinlaysiz, faqat WhatsAppdan. Telegramdan tayinlamaysiz. Bo'lmasa biz adashib ketamiz. Xudo xolasa o'z omadlaringizni sinab ko'ringizlar. Biletimiz tugagandan so'ng nasib bo'lsa biz kunni belgilab sizlarga aytib o'tamiz. Bu ko'rib turgan mashinamiz birinchi katta rozg'irishimizga mana Gentra qo'yib beryapmiz. Yili 2015-yildiki. Misol kim yutib olsa ana shu yutgandan so'ng xolasi mashinasini olsin, xolasi pulini olib ketsin. Bu farqi bizga. O'zbekistondan o'ynovchilarga O'zbekistondan bilet narxi 150 ming so'm bo'ladi. Rossiyada o'ynovchi yurtdoshlarimizga 1000 rubldan. Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekistonda yurgan musofirlikda yurgan akalarimizdan bemalol o'ynashlari mumkin. Xudo xolasa bugun startni berdik. Sberbank kartalarimiz oxiri 9696 nomerga kiritilgan. Shunga pul tashlagandan keyin chegini tashlab berasiz, biz sizga bilet nomer beramiz shu o'ynashlaringiz uchun. Xudo xolasa buyog'i zo'r. Undan tashqari mashinalarimiz ham yana prizlarimiz bor. Prizlarimiz soni xudo xolasa 10 dona 10 ming rubulligimiz bor. Undan tashqari 20 ta 5 ming rubulligimiz bor. 30 ta 3 ming rubulligimiz bor. 2 ta 500 dollarlikdan 2 ta paketimizda 1000 dollar qo'yganmiz. Xudo xolasa uni ham beramiz. Keyin yana 50 ta 2 ming rubulligimiz bor. Biletlar soni 1400 ta bo'lyapti. Bemalol o'z omadlaringizni sinab, ekranda ko'rinayotgan karta nomerlariga bemalol tashab o'ynashlaringiz mumkin. Xudo xolasa maqsadimiz ham shu, O'zbekistondan ko'p aka yurtdoshlarimiz kelishyapti. Bironta bir uy joy qilayik, mashina olayik deganlarga mana prosta biz o'rtada yetakchimiz. Shu mashinani yutib olasizlar, o'z omadlaringizni sinab, xudo xolasa qaysidir yurtdoshlarimiz yoki vatandoshlarimiz chiqsa, meni ham yuzim yorug', xudo xolasa o'yinni oxirida chesni qilib o'yinni o'tkazib beramiz promouterlarda. Ana unda videoni davom etamiz, ko'rasizlar qolganlarni. Nasib bo'lsa aytib o'tib ketaveramiz.